Nafaqat oyoqlariga, balki qochib qolishning juda ham samarali usullariga ham tayanadigan epchil chopag'on. Biroq uni xavf har qadamda kutib, hatto o'lim yoqasida bo'lsa ham qochib qutila oladigan jonzotlardan biri ekanligiga shubha yo'q. Siz Zodunyo TV kanalida. Bugun bizning diqqatimiz markazida har doim ham qo'rqoq emas quyonlar bo'lib, ularning yashash tarzi bilan tanishib chiqamiz. Umid qilamanki, kanalga obuna bo'lib, hayvonot olamining eng zo'r chopag'onlaridan biri hisoblangan bu shalpang quloqni likesiz qoldirmaysiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz esa boshladik. Yer yuzida quyonlarning 30 dan ortiq turlari mavjud bo'lib, ular Avstraliya va Antarktidadan tashqari dunyoning har yerida uchraydi. Xonaki quyonlardan farqli o'laroq, yovvoyi quyonlar ko'chmanchi hayot tarzini olib borib, xonaki quyonlar o'tiroq hayot tarzini olib borishadi va asosan yer tagida inlar qazishadi va u yerlarda yashashadi. Shuningdek, xonaki quyonlarning bolalari ko'r tug'ilishib, yovvoyi quyonlarning bolalari aksincha tug'ilishlari bilan ko'rish qobiliyatiga ega bo'lishadi. Bundan tashqari, yovvoyi quyonlarning ba'zi turlari eng og'ir sharoitlarda ham yashab keta olishga moslasha olishgan bo'lishib, masalan, Arktika quyoni. Arktika quyonining yashash hududi juda ham izg'irin sovuq bo'lib, oziq-ovqat bu o'lkalarda juda ham tanqis. Ammo ochlik quyonlar uchun asosiy xavf bo'lmay, hatto niqobli rangga ega bo'lgan mo'ynalari ham ulardan qutqarib qola olmaydigan har qadamdagi och bo'rilardir. Qisqa vaqt davom etishiga qaramay, ayniqsa yozda. Chunki bu vaqt quyon tabiiy boshpanasidan mahrum bo'lib, shalpang quloqning oq mo'ynasi bo'rilar ko'ziga yaqqol tashlanadi. Biroq quyonni tutish chidamli bo'rilar uchun ham haqiqiy sinov bo'lib, shuning uchun ham quyonni ta'qib qilishda bo'rilar jamoada harakatlanishadi. Yirtqichlar chekinishga imkon qoldirmaslik maqsadida quyonni yo'lini kesib, yon tomondan aylanib o'tishga harakat qilishadi. Bo'ri va quyon deyarli bir xil tezlikka ega. Ammo masofa qisqarganda bo'rilar haqiqiy muammolarga duch kelishib, nihoyatda kuchli oyoqlari yordamida quyon bir zumda yo'nalishini o'zgartirishi mumkin. Bundan tashqari, quyon tanasidan boshiga qadar maxsus umurtqa suyaklari bilan jihozlangan bo'lib, bu suyaklar amortizatsiyani, ya'ni chopish jarayonida boshini yuqoridan pastga, pastdan yuqoriga chayqalishini oldini oladi va quyonga yuqori tezlikda tasvirni aniq ko'ra olish imkonlarini beradi. Bo'rilar esa bunday qobiliyatlarga ega bo'lmay, bu abjir jonivorni tutishda bo'rilar hamisha son jihatdan ustuvorlikka ega bo'lishga harakat qilishadi. Bu chopag'on hatto o'lim yoqasida ham keskin qarorlar qabul qilishga qodir bo'lib, xato qilishga uni haqqi yo'q. Bo'rilar bu ta'qibda anchagina kuch sarflashib, qochgan ham, quvgan ham xudo deydi. Ammo bo'rilar va quyon o'rtasidagi masofa uzoqlashgan sayin, quvishni davom ettirish bo'rilar uchun har qanday ma'nosini yo'qotadi. Bu jonivorning tezkor oyoqlari omon qolish uchun yagona imkon emas va ular Arktika bo'rilarining asosiy o'ljalari hisoblanishib, Arktika quyonlari yuzlab quyonlardan iborat uyumlarga yig'ilishadi. Bo'rilarga go'yoki omad kulib boqqandek va oldilarida juda ko'plab tanlov bordek. Lekin yirtqich o'ljalarga juda ham yaqin masofada bo'lishiga qaramay, quyonlar bir tanu bir jon bo'lib qochib qolishadi. O'ljani bu qadar ko'pligidan bo'ri esankirab qolib, hatto quyonlardan qay birini nishonga olishni ham bilmay qoladi. Shuning uchun barcha say harakatlarga qaramay, bo'rining urinishlari hech qanday natija olib kelmaydi. Bu esa yirtqichlarning haqiqiy misoli dahshatli tushlari bo'lib, ulkan oziq-ovqat zaxiralari bo'ridan qochib qolishga muvaffaq bo'lishadi. Biroq, agar bo'rilar to'da bo'lib quyonni ta'qib qilishsa, unda chopag'onning barcha usullariga qarshi bo'rilar ham qarshi usul qo'llashadi va quyonni keskin burilishlarni amalga oshirishiga yo'l qo'yishmay, to'g'ri yo'nalish bo'ylab harakatlangan quyonning bo'rilar kabi bunday chidamli yirtqichlarga qarshi deyarli hech qanday imkoniyati yo'q.
Xulosa shuki, hatto bo'rilar ham uyushgan va chidamli yitqichlar bo'lishlariga qaramay, ayyorliksiz quyonni tuta olishmaydi. Shunday ekan, quyonni tutishning samarali usuli bu pistirmadan hujum bo'lib, bu usulni mushuklar oilasining ayrim vakillari juda yaxshi o'zlashtira olishgan. Bobcat yoki malla yoki qizg'ish sariq silovsin mushuklar oilasining incha kichik turlaridan bo'lmay, uning mo'ynalari qishda ham samarali niqoblanish imkonlarini beradi. Amerika oq quyoni Arktikadagi qarindoshidan ancha kichikroq, ammo u ham tezkor va xushyor. Hatto kutilmaganda hujum bo'lishiga qaramay, Amerika oq quyoni millisoniyalarda joydan keskin qo'zg'ala olishga qodir. Qisqa masofalarga silovsin ajoyib sprinter. Ya'ni juda tezkor bo'lib, panja zarbalari bilan silovsin quyonni orqa oyoqlaridan chaladi va o'ljani ag'darishga muvaffaq bo'ladi. Aftidan quyonning taqdiri hal bo'lgandek ko'rinadi. Lekin qarang, quyon ag'darilganiga qaramay oyoqlarini harakatlantirishdan to'xtatmaydi va qor bilan zarracha aloqa bo'lganda oldinga otiladi. Agar yer quruq yoki qor zich bo'lsa, unda shalpang quloqning omon qolishi dargumon bo'lib, quyon sirak qor tomon chopadi. Bu esa ta'qibni sezilarli darajada qiyinlashtiradi va tezkor o'lja ovchini har qanday imkoniyatlaridan butunlay mahrum etadi. Kanada silovsini ham asosan quyonlarni ovlashga ixtisoslashgan. Ammo uning to'satdan paydo bo'lish ham quyonni g'aflatda qoldira olmay, hatto bunday kuchli zarbalar ham hech qanday muvaffaqiyatga olib kelmaydi. Quyonning keng oyoqlari qordagi harakatni yanada samaradorli qilib, biroq silovsinning oyoqlari ham qorda chopishga mukammal moslashgan. Qor qancha baland bo'lsa, quyonning qor ostiga yashirinib olishi shuncha oson. Shuning uchun so'nggi daqiqagacha kim g'olib ekanligini hatto taxmin qilish ham oson bo'lmay, bitta kichik xato shalpang quloq uchun halokatli bo'lishi mumkin. Albatta, tajribasiz va yosh silovsinlar uchun quyon deyarli erishib bo'lmas o'lja bo'lib, bitta nojoya harakat shundog'an nihoyatda hushyor quyonni cho'chitib yuborishi mumkin. Biroq, tahdid nafaqat yerda, balki havoda ham bo'lib, bo'yoqli, kalxat va burgut kabi gigant qushlar quyonni ko'pincha o'lja sifatida tanlashadi. Bunday dushmanlar hatto bo'ri va silovsinlardan ham o'ta xavfli bo'lib, chunki ularning hujumlari kutilmaganda to'satdan va tez sodir bo'ladi. Bundan tashqari, uchar ovchilarning yo'llarida hech qanday to'siqlari yo'q. Ammo quyon ham anoyilardan emas va u o'z himoya usullariga qat'iy rioya qilgan holda, ya'ni keskin burilishlar va yo'nalishini birdan o'zgartirib, havo hujumlariga qarshilik qiladi. Masalan, bu yerda quyon naqadar mohirlik bilan omon qolganiga bir e'tibor bering. U bir sakraydi-da, burgut ustidan uchib o'tib ketib, yana bir hujum. Lekin shalpang quloq burgut changalidan chiqib ketishga muvaffaq bo'ladi. Bu videoda ham burgut quyonga hujum qilgan bo'lib, quyon keskin buriladi va yuqoriga sakraydi. Ikkinchi hujum, ammo quyon burgut ustidan hatto salto oshib o'tib ketadi. Uchinchi hujum, bu gal ham quyon saltosini takrorlaydi va burgutni hayratda qoldirib, bunday akrobatikalarga qodir quyonlar ko'p hollarda omon qolishlari shubhasiz. Umuman olganda, quyonlar tinch sokin hayot tarzini olib borishadi. Lekin juftlashish mavsumida hatto bunday beozor mavjudotlar ham jang maydonlariga chiqishib, mana bunday bokslarni kuzatish ham mumkin. Quyonning oyoqlari asosan yugurishga moslashgan bo'lib, biroq o'zaro janglarda oyoqlar soniyasiga 5 martagacha zarba yo'llashga qodir bo'lgan samarali qurollarga aylanishadi. O'tkir tirnoqlarni hisobga olgan holda, bunday qurollar jiddiy jarohatlarga ham olib kelishi mumkin. Quyonlarning nafaqat oyoqlari kuchli, balki ularning yuragi ham baquvvat bo'lib, kichik tanaffuslari yordamida raqiblar bilan kun bo'yi munosabatlariga oydinlik kiritishlari ham mumkin. Bundan tashqari, nafaqat erkak quyonlar o'zaro, balki urg'ochi quyon ham erkak quyonlar bilan jang qiladi. Urg'ochi quyon erkak quyonlar bilan jang qilishiga sabab kuchli va bardoshli otani aniqlash bo'lib, bu nasl uchun o'ta muhimdir.
quyonlar juda serhosil, ya'ni o'zbekcha qilib yoki inson tilida aytganda serfarzand bo'lishib, ko'p hududlarda ular yiliga 3-5 martagacha nasl berishadi. Yovvoyi quyon bolalarining ko'zlari ochiq va junlar bilan to'liq qoplangan bo'lishib, go'daklar dunyoga kelganlaridan bir necha daqiqa o'tgach, ular mustaqil harakat qila olishga qodir. Garchi quyonchalar oson o'ljaga aylanishlarining ehtimoli yuqori sababligi va ularning joylashuvini oshkor qilmaslik uchun ham ona quyon bolalarini kuniga bir marta ozuqalantiradi. Tulkilar quyon bolasi uchun jiddiy xavf tug'dirib, ammo voyaga yetgan quyonning tezligini va hajmini hisobga olgan holda tulki ulg'ayib ulgurgan quyonga har doim ham bas kela olmaydi. Agar tulki quyon bolalarini o'g'irlab ketishga harakat qiladigan bo'lsa, unda ona quyonni qo'rqoqlardan deb bo'lmaydi. Avvaliga ona quyon bosqinchini o'ziga chalg'itmoqchi bo'ladi. Biroq bu usul samara bermagach, ona quyon dahshatli mahluqqa aylanadi va tulkini tumshug'iga bir necha bor yaxshigina tushiradi. Aftidan bunday jasurlikni quyondan kutmagan tulki qochib qolishni ma'qul biladi. Quyonlarning bunday jasurligini guvohi bo'lganimizdan so'ng, qo'rqoqlarni quyon yurak deyish menimcha maqsadga muvofiq emas. Ammo shuni ham aytib o'tish joizki, kasal va zaif quyonlar tulkining o'tkir tishlaridan mustasno emaslar. Yovvoyi tabiatda yovvoyi quyonlar taxminan 5 yilgacha yashashib, yirtqichlardan tashqari ular kasalliklar, yong'inlar, ov va yashash joylarini yo'q qilinishini hisobga olgan holda ham yovvoyi quyonlarning miqdoriga hech qanday zarar yetmay, ularning tezkorliklari, hushyor va eng muhimi serhosilliklari, aniqrog'i serfarzandliklari sababli ham quyonlar gullab yashnashda davom etishmoqda. Umid qilamanki, hushyor, chaqqon va eng muhimi qo'rqoq deyish asosli bo'lmagan quyonlar haqidagi videoroligimiz sizga yoqdi deb. Agar shunday bo'lsa, videoga baho berib kanalga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroq tugmachasini yoqib qo'yishni unutmang va izohda o'z fikrlaringizni bildiring. Keyingi videoroliklarimizda qaysi hayvonlarni ko'rishni xohlardingiz? Buni ham izohga yozib qoldiring. Men esa siz bilan ma'lum bir vaqtga xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.